Tarixdan ma'lumki, ajdodlarimiz nafaqat davlat boshqaruvida, bunyodkorlikda, balki ilm-fanda ham benazir bo'lib, kelajak avlod uchun boy ilmiy meros qoldirganlar. Markaziy Osiyoning 16-asrdagi atoqli muarrixi, adibi va davlat arbobi, mashhur Tarix Rashidiy asarining muallifi Mirzo Muhammad Haydar ana shunday allomalar sirasiga kiradi. Mirzo Muhammad Haydar 1500-yillar atrofida Toshkent shahrida tug'ilgan va umrini dastlabki qismlarini shu shaharda o'tkazgan. Mirzo Muhammad Haydarning otasi Shayboniyxon tomonidan qatl etilgandan keyin Shayboniylar ta'qibidan qochib, dastlab Buxoro, keyinchalik esa otasiga do'st bo'lgan kishilar hamrohligida Badaxshonga qochishga muvaffaq bo'ladi. Va u yerdan Zahiriddin Muhammad Bobur huzuriga, ya'ni Kabul shahriga jo'nab ketadi. Mirzo Muhammad Haydar Bobur saroyida o'ziga ajratilgan uy joyda bir necha yil yashaydi va Boburning homiyligida tahsil oladi va ko'plab ilmlar sohibiga aylanadi. Bobur saroyida qolgan paytda u hali ancha yosh bo'ladi, bu siyosiy jarayonlarga yoki davlat ishlariga aralashmaydi. Faqat tahsil olish, ilm olish bilan band bo'ladi. Uning Bobur saroyida olgan ilmlari uning keyinchalik olib boradigan faoliyatining dastlabki poydevori bo'lib xizmat qilgan va shuning natijasida bizga ma'lum bo'lgan Tarixiy Rashidiy asari yaratilgan deyishimiz mumkin. Hayotining ko'p qismi xuddi Boburnikidek tinimsiz safarlar va harbiy yurishlarda o'tganligiga qaramay, Mirzo Haydar o'z davri uchun yuqori darajada bilim olishga muvaffaq bo'lgan edi. Chunonchi uning chuqur bilimli, barcha hunarlardan xabardor, yuksak qobiliyatli ekanligini Zahiriddin Muhammad Bobur Boburnomada qayd qilib o'tgan. Otasini Shayboniyxon o'ltirgandan so'ng Kobulga kelib, mening mulozimatimda 3-4 yil turib, so'ng ijozat tilab Koshg'arga Sulton Sayyidxon qoshiga bordi. Xat va tasvir va o'q va paykon va zehgir har nimaga iliki chaspondur. Tabi nazmi ham bordur. Manga arzadosht qilib erdi. Inshosi ham yomon ermas. Bobur Mirzo Haydarga homiylik qilish davomida unga ko'p e'tibor qaratganligini ta'kidlab o'tdik. Bobur o'zi bu haqida o'zining Boburnoma asarida ham qayd etib o'tgan. Xususan uning o'ta zirakligi, ilmlarni vaqtida va qobiliyat bilan egallab olishi, barcha hunarlarga qobiliyatli bo'lganligini e'tirof etib, o'z asarida qayd etib o'tgan. Shuningdek, Mirzo Haydar ham o'zining Tarixiy Rashidiy asarida Boburga yuksak baho berib, uni yuksak fazilatli shaxs ekanligini ko'p bora qayd etadi. Mirzo Haydarning o'ta qobiliyatli shaxs sifatida bizgacha mashhur bo'lishini Bobur Mirzo o'sha davrlardayoq bilgan va unga bekorga bu e'tiborni va bilimni o'z vaqtini sarflamagan. E'tirof etish kerakki, Mirzo Haydarning bilim doirasi o'z davrining yuksak ma'rifatli, bilimli kishilari qatorida bo'lgan. Chunonchi u tarix, adabiyot va she'riyat nazariyasi, arus, muammo, insho san'ati, jo'grafiya, astronomiya, tasavvuf, fiqh, islom dini tarixi, falsafa, arab grammatikasi kabilarni mukammal egallagan. Mirzo Muhammad Haydar nafaqat nasriy usulda ijod qilgan, balki she'riy ijod namunalari ham mavjud. Jumladan uning ayoziy taxallusi bilan ijod qilib bizga qoldirgan asari bu Jahonnoma nomi bilan mashhur. Bu asari o'zbek dostonchiligi uslubida yozilgan va so'zlarining boyligi, mukammal va tiranligi bilan ajralib turadi.
Tarixi Rashidiy asari fors tilida yozilgan bo'lsa, Jahonnoma dostoni o'zbek tilida yozilgan. Bu jihati bilan Mirzo Muhammad Haydarni ikki tilni mukammal tarzda gaplashganligi va ijod qilganligi bilan izohlashimiz mumkin. Manbalarda keltirilishicha Sultan Sayyidxon xizmatida ekanligida Mirzo Haydar Badaxshon, Kofiriston, Tibet, Kashmirlarga bir necha harbiy yurishlarni boshqargan. 1533-yilda Sultan Sayyidxon vafot etgach, uning o'g'li Abdurashidxon taxtga o'tiradi va u Dug'lot amirlarini davlat ishlaridan chetlata boshladi. Mirzo Muhammad Haydar ijodiy faoliyati bilan bir qatorda davlat ishlarida ham mohir davlat arbobi hisoblanadi. Uning xonlar, amirlar bilan hamkorlikda olib borgan siyosiy ishlari ham tahsinga sazovor hisoblanadi. U o'z o'zining davlat ishlaridagi olib borgan siyosiy jihatdagi ishlari bilan ham yuksak qadrlanadi. Uning odilligi, voqea hodisalarga teran ko'z bilan qarashi va o'z vaqtida javob bera olishi bilan ham yuksak baholashimiz mumkin. Mirzo Muhammad Haydar Tarixi Rashidiy asarini yaratish orqali Ato Malik Juvayni, Sharafiddin Ali Yazdi, Zahiriddin Muhammad Bobur kabi buyuk simolar qatorida o'z nomini abadiyatga daxldor etdi. Tarixi Rashidiy uning eng mashhur va bizgacha yetib kelgan asari bo'lib, muallif uni Kashmirda ekanligida, ya'ni 1541-1546 yillar orasida yozgan. Mirzo Muhammad Haydar Dug'lotiy Markaziy Osiyo tarixini yozishda o'zining bir asarini yozadi. Bu asar Tarixi Rashidiy deb nomlanib, Tarixi Rashidiy asarini yozishda u birinchi manbalardan foydalanadi. Aynan birinchi o'zining asarining birinchi qismini yozishda u o'sha paytdagi mashhur olimlarning asarlaridan foydalanadi. Xususan Aloviddin Ato Malik Juvayniyning Jahon tarixi Jahon Kushoyi va Sharafiddin Ali Yazdiyning Zafarnoma asarlaridan foydalanadi. Nima uchun aynan bu ikki tarixchining asarlarini foydalanish to'g'risida ayrim ma'lumotlar bor. Sababi Sharafiddin Ali Yazdiyning Zafarnomasidan foydalanishi bu aynan Mirzo Muhammad Haydarning aynan Sharafiddin Ali Yazdiyning tarbiyasini olganligi, o'sha yerdagi ilm olganligining belgisi sifatida amalga oshirsak bo'ladi, ya'ni fikr yuritsak bo'ladi. Tarixi Jahongirshoy asari bo'lsa esa bu aynan barcha tarixnavislarning foydalangan asarlardan biri bo'lib xizmat qiladi. Ya'ni bunda nimalar aks ettiriladi? Demak, o'sha paytdagi Markaziy Osiyoda hukmronlik qilgan hukmdorlardan biri To'g'li Timurxon bo'lib, bu bizga Chingiziy hukmdor sifatida shakllantiriladi, gavdalantiriladi va uning tarixda yana bir o'rni shunday ediki, u o'zining asari, ya'ni Tarixi Rashidiy asarida To'g'li Timurxonni islom dinini qabul qilgan musulmon hukmdor sifatida gavdalantiradi. U 1333-1360 yillarda Moravinnahrda hukmronlik qilgan Chingiziy hukmdorlardan biri bo'lib xizmat qiladi. Va aynan mana shu To'g'li Timurxonning shaxsi gavdalantirilganligini bilib kelishimiz mumkin bo'ladi. Va albatta keyinchalik bu yerda Dug'lotiy amirlardan biri bo'lib hisoblangan Amir Qamariddinni Mo'g'ulistonda taxt talashishi uchun va hokimiyatni qo'lga olish haqidagi ma'lumotlar aynan Tarixi Rashidiyning birinchi qismida yuzaga keladi, duch kelamiz. Ya'ni bunda shunday qayd keltiriladiki, aynan mana shu voqealar tarixdan naql degan bir iborani olishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni tarixdan naql nima? Aynan Tarixi Rashidiyning bir xususiyati shundan iborat bo'ladiki, bu o'sha davrgacha bo'lgan barcha tarixiy asarlarning boy qismi sifatida bir xususiyatini tashkil etishimiz mumkin bo'ladi. Bu asar she'riy tilda yozilgan bo'lib,
bundagi xususiyat asosan tarixnavislikka yaratiladi. Bundagi tarixiy ma'lumotlar haqqoniy va ketma-ketlik darajasi ham mukammal deb yaratilgan bo'lishimiz mumkin bo'ladi. Chunki bu asarning yozilish uslubi va bog'liligi jihatdan Boburnomaga juda yaqin hisoblanadi. Boburnoma uslubida yozilgan memuar asar deb olimlarimiz uni e'tirof etishadi. Mazkur asar Boburnomadan ko'ra farqli jihatlarga ham ega. Xususan u ikki daftardan iborat bo'lib, uning birinchi daftarida Sharqiy Turkiston, O'rta Osiyo, Markaziy Osiyoda sodir bo'lgan voqea hodisalar, hukmdorlarning hayoti va faoliyati to'g'risida ma'lumotlar keltirilgan bo'lsa, ikkinchi daftarda esa aynan o'sha memuar asar uslubida yozilgan, ya'ni Boburnoma uslubida o'zi boshdan kechirgan voqea hodisalarni bayon qilib o'tgan. O'z davri uchun muxtasar manba hisoblangan Tarix Rashidiy asarida 15-16 asr Movarounnahr hayotida chuqur iz qoldirgan 6 buyuk sulolaning tarixi va manfaatlari kesishuvini kuzatish mumkin. Bu sulolalar qaysilar? Biz bilamiz, aynan bu davr Timuriy, Boburiy, Shayboniylar, Mo'g'ul xonlari, Safaviylar va xususan bu yerdagi qirg'iz hududlarida hukmronlik qilgan qirg'iz beylar haqidagi ma'lumotlarni biz aytishimiz mumkin bo'ladi. Timuriy hukmdorlaridan aynan Tarix Rashidida Sohibqiron Amir Temurning hayoti va uning siyosiy faoliyati, uning mamlakat rivojiga qo'shgan hissasini aytib o'tishimiz mumkin bo'ladi va keyinchalik Movarounnahr va Xorazonni birlashtirgan yana bir Timuriy hukmdorlardan biri Sulton Abu Said Mirzoning hayotiy faoliyati va siyosiy faoliyati va aynan siyosiy birlikni ushlab qolganligini mana shu Tarix Rashidida aytib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Shayboniy sulolasi haqida gapiradigan bo'lsak, 15-asrda Qozog'iston hududlarida Shayboniy sulolasiga asos solgan Shayboniy xonning katta bobosi Abdulxayrxon hukmronligining boshlanishidan tortib to o'zi yashab turgan vaqtdagi hukmdorlar Suyunch uch nafarni hayotini va faoliyatini yozib keltirib o'tadi. Xususan o'ziga zamondosh bo'lgan va o'zini otasidek ko'rgan Bobur podshoh to'g'risidagi ma'lumotlarni yozib qoldiradi va uning o'g'li Humoyun podshoh haqidagi ma'lumotlarni yozib qoldiriladi. Aynan Humoyun to'g'risidagi aynan Humoyunning Afg'on hukmdori Sherxon Sur bilan jangini ham aynan o'z ko'zi bilan ko'radi va bu asardagi Humoyunning ayanchli chekinishi va alamli mag'lubiyatini u haqida kechinmalarini Tarix Rashidiy asarida o'z ko'zi bilan yozib qoldiriladi va aynan Mirza Muhammad Haydarning
Kashmir ve Afganiston hududidagi siyosiy faoliyatini ya ko'mak bergan ve yordam bergan Komron Mirzoning hayot haqidagi ma'lumotlarni ham aynan Tarixi Rashidiy asarida biz bilishimiz mumkin bo'ladi. Tarixi Rashidiy asarida yana bir qimmatli jihat shunday ediki, hukmdorlar bilan birgalikda dini peshvolarni ham u o'z asarida yozib aytib o'tadi, sharhlab o'tadi. Masalan, Chingizxon o'sha davrda o'zining poytaxti bo'lgan Qoraqurum shahriga shu joydan Mahmudni yuborgani va unga turli maslahat bergani va xususan biz yuqorida aytib o'tdik, To'g'li Temurxonni musulmon bo'lishiga katta hissa qo'shgan va yuqorisida turgan allomalardan biri Mavlona Arshadiddin va o'sha davrdagi eng mashhur ulamolardan Hoja Burxoniddin va aynan Shayx Xovoni Tohir haqidagi ma'lumotlar ham aynan Tarixi Rashidiy asarida aks etiladi va yozib qoldiriladi. Shunisi ajablanarliki, Tarixi Rashidiyning birinchi qismi ikkinchisidan 4 yil keyin yozilgan. Muallif o'z esdaliklarini yozar ekan, ko'p hollarda voqea bandlik taqazosicha o'tgan davrlar tarixini eslatib o'tishiga to'g'ri kelgan. Bunday tafsilotlar davom etaversa, maqsadni ifodalash chalkashib ketishi muqarrar edi. Shuning uchun muallif ko'pincha esdaliklar orasida bu haqda birinchi daftarda so'zlaymiz deyish bilan cheklanib, esdaliklarni davom ettiraveradi va oradan bir qancha vaqt o'tgach, haqiqatan ham birinchi daftarni yozib, qariyb 200 yillik Mo'g'uliston tarixini yoritadi. Mirzo Haydarning Sharqiy Turkistonda, ya'ni Mo'g'ulistonda faoliyat olib borgan davrlariga to'xtaladigan bo'lsak, u o'zining tog'avachchasi Sulton Saidxon huzurida xizmatda bo'lgan, Boburning huzuridan olib ketilgandan keyin asosan umrining katta qismini Sulton Saidxon xizmatida o'tkazadi va uni singlisiga uylanib, Ko'ragon nasabiga ham ega bo'ladi Mirzo Haydar. Shu bilan birga Sulton Saidxonning ko'plab harbiy yurishlarida sarkarda sifatida ishtirok etadi va o'zini harbiy sohadagi salohiyatini ham ko'rsatadi. Keyinchalik Sulton Saidxon vafotidan keyin taxtga o'tirgan uning o'g'li Sulton Abdurashidxon davrida esa u biroz bu sohadan cheklanadi. Hattoki ta'qibga ham uchradi deyishimiz mumkin. Chunki Sulton Abdurashidxon Dug'lot amirlarini saroydan chetlatishga bo'lgan harakatlarni amalga oshira boshlaydi va o'ziga zarar yetishini anglab yetib saroydan chekinadi va Boburning farzandlari huzuriga yo'l olishni ma'qul ko'radi va keyinchalik faoliyatlari o'sha Boburning farzandlari bilan bog'liq bo'lib qoladi. Tarixi Rashidiyning ikkinchi daftarini yozishda muallif asosan o'z esdaliklariga tayanadi. Ularni garchi ayrim-ayrim sarlavhalar ostida ma'lum voqealarga bag'ishlab yozsa ham, esdaliklar uslubini saqlaydi. Bunda u Boburning Boburnomasiga taqlid qiladi. Biroq Bobur o'z asarini o'zbek tilida yozgan bo'lsa, Mirzo Haydar farsi tilda yozadi. Tarixi Rashidiy asarini mufassal o'rgangan olimlardan yana bittasi mashhur rus sharshunosi Bartl hisoblanib, bu asarni bir jihatiga e'tibor qaratadiki, o'zining esdaliklarida mana shu fikrlarni aytib o'tadi. Bu asar, Tarixi Rashidiy asari O'rta Osiyo tarixini yozishda Bobur nomidan keyingi o'rinda tursa ham, lekin uning tarixiylik ma'lumotlari, sanalari juda ham bir aniqligi xususida Bobur nomidan ikkinchi o'rinda turadi, lekin bir xususiyati shundan iborat bo'ladiki, u yerdagi jo'grafiy ma'lumotlar va aniq ko'rsatilgan ma'lumotlar esa hattoki Bobur nomi asari kabi sifatida biz ko'rishimiz mumkin bo'ladi va bunda yana bir o'shni xotiralarini ta'kidlab o'tadiki,
tarix rashidiy asardagi ma'lumotlar tarix navislikni va tarixshunoslikni boshlab bergan asar sifatida ham aytishimiz mumkin bo'ladi degan fikrlarni aytib o'tadi. Ya'ni bu asar o'zini o'sha paytdagi mashhur asarlardan biri Boburnoma asaridagi ba'zi bir ma'lumotlarni o'ziga olganligi va u yerdagi tarixiy ma'lumotlarni ketma-ket aniqravon berganligi va o'sha yerdagi tarixiy rashidiy asaridagi coğrafi ma'lumotlarni, ya'ni Qoshg'ar, Xotan, O'ratepa, Jizzax, Toshkent, Mo'g'uliston, Xo'jand kabi joylarning aniq aks etilishi bu asarning qimmatini yana yuksalishiga olib keladi. Ayniqsa bu yerdagi tarixiy rashidiy asardagi Mo'g'uliston haqidagi ma'lumotlar boshqa asarlardan ko'ra aynan tarixiy rashidiy asarida juda ham ko'p va aniq ma'lumotlar beriladi. 16-asrdan keyin yozilgan Markaziy Osiyo, Sharqiy Turkiston, Hindiston tarixiga oid adabiyotlarda foydalanishda asosiy manba bo'lib xizmat qilgan Tarixi Rashidiyning qo'lyozma nusxalari bir muncha keng tarqalgan va qator tillarga tarjima qilingan. Xususan 18-19 asrlarda Movarounnahr va Xorasonlik olimlardan Muhammad Sodiq Qoshg'ariy va Muhammad Niyoz ibn Abdul G'afurlar bu asarlarni farsi tildan turkiy tilga tarjima qilishadi va undan keyin bu asar jahon miqyosida ham ko'tariladi. Sababi bu asarni Yevropa olimlaridan birinchi navbatda Erskine 1840-yilda o'z kundaklarida aytib o'tadi va bu asarni birinchi marta chet tiliga, ya'ni ingliz tiliga tarjima qilishga musharraf bo'ladi va undan keyin bu asarni Eliot bu asarni o'z qo'liga oladi va o'zining tarjimasini va taassurotlarini aks ettirib o'tadi va tarix rashidiyga birinchi tarjimalar yozadi va undan keyin bu asarga yana bir Yevropa shaxnos olimlaridan biri Ross ham bu asarga 1895-yilda o'zining fikrlarini aytib o'tadi va tarjima qiladi. Bu asarga keyinchalik bilamiz mashhur akademik Bartold asarni to'ldirilganligi va tarjimasini yuksakligini baholab bu tarjimaga katta taqriz yozib beradi va bunda o'z fikrlarini aytib o'tgan Bartold o'zining istaklari shunaqa deb aytib o'tadiki, bu asarni tarjima qilgan barcha olimlardan aynan Rossning fikri juda ham bir o'rinli hisoblanadi va uning berayotgan ma'lumotlari haqqoniy va betarafligini biz ko'rishimiz mumkin bo'ladi degan fikrlarni aytib o'tadi. Va keyinchalik mana shu asar o'zi bilamiz, bu asar o'zi fors tilida yozilgan bo'lib, o'zbek tiliga tarjimasini 1996-yilda o'zbek tiliga va keyinchalik mashhur bilamiz bu asarning rus tilidagi tarjimasini Asovundan aka O'rinboyev fors tilidan rus tiliga tarjima qiladi. Xulosa o'rnida aytish mumkinki, Mirzo Muhammad Haydarning Tarixi Rashidiy asari bugungi kunda o'zbek, qozoq, qirg'iz va boshqa Markaziy Osiyo xalqlariga, ularning o'tmishdagi aloqalariga, iqtisodiy, siyosiy, madaniy hayotiga, shu mintaqaning jo'g'rofiy sharoitiga oid muhim tarixiy manba bo'lib xizmat qildi.